Valla hamiga salom. Hozir mana bizga Malibu 1.5 turboni ushbu ko'rayotgan bo'lsanglar, oldiga abrisovka qo'yilgan, i keyin led qo'yilgan, kishnon qo'yilgan. Hozir sizlarga bitta yoq ko'rsatamiz. Mana bolalar, hozir kishnon yondi. Mana sekin qizib, o'sha Malibuni anu ikki turbolarda bilsanglar, o'zida zavodskoy kishnoni bo'ladi. Xuddi shunaqa bo'lib yonmoqda. İki tanesiga letam qo'yilgan mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, vashi, korchki, kamerani aql etmayapti. Bolalar, korchki, kimda Malibu chiqotgan bo'lsa, abisovga qo'yishingiz shart. Kisnonni obязательно qo'yish kerak. O'zida sarv to'g'risi oddiy mashinalarga o'xshab sarv qo'ygan. Kisnonni mana yoritishi vashi zer yoritibdi. Xo'p. Ikkinchi bu mashinaga orqasiga mana ko'rayotgan bo'lsangiz 2019 difuzor, keyin mana garndorlari ham qo'yilgan. O'sha yonadigan garndorlar bilan vashi zver bomba chiqqan. Keyin oyna ko'taradigan o'sha luk yopadigan datchiklar ham qo'yilgan. Har doimgidek mana karayli ustida o'zini qilgan ishini tomosha qilib o'tiribdi. Kisnonni yoritishi vashi bomba bo'ldi. Korchi Malibu'lar juda ham ko'p kelyapti. O'zimiz kelaversa, xudo xolisa karel ustida sizlarga chiroyli chotki qilib qo'yib berishadi. Hozir sizlarga bitta danini o'chirib turib, margat qilishini ko'rsatamiz. Vashi bomba bo'ldi. Bo'ldi mana danisini o'zini bitta margat qilishini ko'rganlar. Vashi konkretni zver bo'lib margat qilmoqda. Orqadan margat qilsanglar vashi konkretni cho'chitadi. Kimga kerak bo'lsa telefon qilasizlar, kelsangiz sizlarga ham arzon narxda qilib beramiz. Hozir mana bizda Mers 222 rossa kasm rul bo'ladi. Bu yasalib, pasalib, korchi uyob-yob bo'lmagan rulimizni ko'rayotgan bo'lsanglar, yep yangi. Xo'p, korchi bola eng xadovo gentr diamond aqua print qilingan, sami glavni ko'zalari ham o'sha kastinni ko'zalardan qilingan. Demak, mana airbagni o'sha faqat airbagni aytaman, airbagni yasaladi. Demaksizlar tamojna airbagini o'tkazmaydi. Airbag ham zavod qilib yasalgan bo'lar. Korchi bolalar, mana kimga qiziq bo'lsa, bu rul to'g'risi mashinada vashi jinni bo'lib turadi. Klassikki bo'yicha menimcha eng rullarning ichida papasi mana shu bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, narxi juda ham zo'r narx. $280 qilib beramiz. Kelinglar, olib ketinglar, qo'yinglar, mazza qilib yurasizlar. Mana hozir bizda shu AMG lipstok shu mana qurilada orqa lipstopi kichkina chiqqan rullarga mana AMG lipstop juda ham chiroyli chiqadi, bolalar. Mana bunda katta bo'lib turadi. Buni yopishtirish juda ham oson. Mana bitta shu naklekasi bor, shu ko'chiramiz. Ko'chirganingizdan keyin yopishtirish juda ham oson mana orqasiga. Mana bo'ldi. Tiqib qo'ydi bo'ldi. Mana farqini ko'rasiz qanaqaligini. Mana lipstopli varianti, yana lipstops varianti. Bu hamma mersaga tushadi, bunga ham, mana bunga ham, mana shunga ham. Agar kimga shu lipstop qiziq bo'lsa, $30 qilib beramiz. AMG lipstop. Bitta juda ham chiroyli chiqadi mana. Farqini ko'rasiz, kerak bo'lsa telefon qilinglar bolalar. Hozir mana bizda ko'rayotgan bo'lsangiz, BMW dizayn fari, ikkin Captiva abrisovka qo'yilgan, vashi chotki chiqqan bo'ldi. Captiva abrisovka ana o'sha anu Texigdan qo'yilgan, vashi zo'r. Originali mana ko'rayotgan bo'lsangiz, fari abrisovka konkretni zverdan qo'yilgan. Xo'p bo'lar. Orqasiga Lexus fari qo'yilgan. Lexus fari keyin nomerasi shunaqa qilib hozir men sizlarga anatomiya rul bo'yicha narxnomalarni aytib, ikkin o'zini ham ko'rsatib ketaman. Xo'p bo'lar mana. 3ta anatomiya rulimiz. Vashi zo'r. To'g'risi mashinada video ham chiroyli turadi. Men o'zimga shu rul yoqadi ko'proq. Ikki mana 222 dizayn qilingan rul. Tegyo, mana bunda 222 qilib qilingan. Ikkin tepasida anatomiyani mana ko'rayotgan bo'lsanglar, tepa pastligi. Masalan, bu 3tali printli bo'lsa, bu 2tali printli tepa pastli qilingan. Innamarkalarda ko'proq ishlab chiqadi. Agar kimga shu
anatomiya rullarimizga kerak bo'lsa, mana shu uchchalasini 190 dollardan donasini qilib beramiz. Kachisi va lekin juda ham shuni zivir kachisi qilingan. Hammasining kachisi zo'r, knopkalari ham original knopkalar bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilasizlar bolalar. Bizda Spark'ga Chrome knopka stiklopadoniki. Agar kimga qiziq bo'lsa, mana sifati juda ham zo'r. Mamlatlari ham o'sha kalsoli qilib qilingan, anaqasi shlipovkalari ko'rayotgan bo'lsangiz, vaqti chiroyli chiqadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, stiklopadonik xromlarni komplektini 30 dollar qilib beramiz. Juda ham arzon narx. Bu ko'pchilik u yaxshi emas, o'shancha arzon deyish mumkin. Unaqa emas, o'sha konkretni kachisnisi bo'ladi. Knopka ishlashlari ham boshqa zo'r qotib qolmaydi. Ikki mana qolgan o'sha detallarniki. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, kerak bo'lsa bunaqa akoprintlar bilan ham bor. Akoprintini Adenni 180 ism qilib beramiz. Stiklopadoniklarni o'zini. Captiva'ga fonsi oq lampochkalar qo'yilgan, o'sha Xenon, ikki pastik bo'lsa LED i Danisiga ham LED qo'yilgan. O'sha Captiva'ga o'zida bilsanglar, o'sha sarv lampochka chiqadi, umuman yarashmaydi bu mashinaga. O'sha mana hozir biz qo'yib berganimiz, mana tumankalari ham o'sha fonsi LED qo'yilgan. Ikki mana blizhniki bo'ldi. Ikki mana Danisi. Danisi ham oq qilingan. O'sha hammasi original LED i o'sha original cho'tki X0lardan qo'yilgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ichi ham o'sha yarki i ko'kimtir X0 emas. Tipi zavodskoyga o'xshab turadigan X0lar qo'yilgan. Agar kimda shu Captiva to'g'ri mashinasi bo'lsa, kelsanglar bizda mana shunaqa beramiz, cho'tki qilib. Kerak bo'lsa telefon qilinglar, garantiyalar bilan cho'tki qilib beramiz. Shahardomgidan Karelli usuli qo'ygan hammasini. Hozir mana Karazero DEH 940 modeli. Juda ham super mikrofon bor ekan. Men o'zimga ham yoqadi. Kimga qiziq bo'lsa, mana arzon narxda bor. Sassiyani juda ham ideal sassiyani. Endi yengiga ham kiradi. Xolasanglar, mana bunaqa stalnoy seri rangi ham bor. Ikkalasini funksiyalari bir xil. Просто бу хромовый, а бу оша Black Piano модел. Полный оша чёрный кылынган. Хам оранжевый, хам оша ок янадыган подсветкасы бар. Кимге кызуу болсо телефон кылабыз, аппаратурага кызыкадыган окелеге, мана мен смартфон, аппаратура боп, мана эквалайзерлери хам вообще чистотун чыгарат, вообще зор. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz, nomer yozib qo'yamiz, o'sha boladan bemalol narxini so'rab, surishtirib telefon qilib bilib olasizlar. Hozir mana bizda Yelena Smerch 400 vatli bo'ladi. Rostakasimi bo'ladi. Xo'p bola, qarochi bu seriyadan nimaga reklama qilib o'tayapman? Juda ham kam qoldi. 15 ta keluvda 2 ta dona qoldi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, mana haqiqiysi bo'ladi bola, ko'rsatib qo'yilgan. Ruporti ham o'sha ko'kidan bo'ladi, yaxshisidan. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Primo Rossiyadan kelgan o'sha kachdinisi bo'ladi. Короче, shuni serozni hisoblanadi. Kabellari ham mana konkretni shuni qalin simlardan qilingan. Agar kimga qiziq bo'lsa, tortilib qolishi mumkin, mana shu ikkita qoldi. Tezroq olib kelsanglar, keyin qidirib yurmaysizlar. Narxi keladigan bo'lsa, ancha-muncha joylardan ancha arzon bizda. Avtotuning kanaliga telefon qilinglar. Narxni o'zini qiziqib olinglar bolalar. Tanga saloniga keladigan bo'lsa, salonda shu tablo, Porsche rul, keyin 725 BT matfoli qo'lgan. Короче, bolalar kimga shunaqa navrotlik kerak bo'lsa, telefon qilasizlar. Sizlarga ham chiroyli cho'tki qilib beramiz, xudo xolasa. Lekin oldi mordasi vashi chiroyli chiqdi lekin. Tepalarga ham o'sha X0lar qo'yilgan, yorchi ham vashi cho'tki bo'ldi. Hozir mana bizda o'sha avtotuning do'koni Sergeli Moshonzor joylashgan. Короче, bolalar, juda ham bomba zver, super skidka qilib beramiz. Xo'p, orqaga Lexus fari, Nexus 3 ga original sifatlisi bo'ladi, keyin oldiga ham Lexus fari, vashi zveri, bilsangizcha qizil yonadi.
oq lentasi bor, ledli, keyin поворотник, дальний сок янады. Холосели ближний экстенон, холосели лед, холосели сар лампочки. Енді өзіле гоққан на холосы. Короче, болу аз, нах маман етема. Ваше, джинны нах. Короче, орқа алды фары. Хоп. Озыны сотылыш нархы. Орқа алдыны. $300 кибирамызы болу. Ваше, звер нах. Бомба нах. Аз заменге босы, $150 болады. Орқа алды фары, заменге $150. Juda ham zo'r narx. Kimga kerak bo'lsa telefon qilamiz. Telefon qilsak chiroyli qilib ustanovka qilib beramiz.